Akalar, mana yapti yaxshi ho'kiz. Bolasi ho'kiz sigir chiqdi ekan. Bo'yiniki вообще baland mana. Katta sigir. Kelinlari. Necha litr sut beradi, aka? 30 ta suti bor, aka. 30 taga javob. Erta 30 taga kech. Javob, ertan kech. Bolasi ho'kiz. Nechi pul deyapsiz, aka, narxini? 70 million deyapti. 70 million. Bozor so'radimi? Bozor so'ra 60 million. 60 million so'radi bozor. Bo'yi shu 1,5 chiqadi, 1,50. Buni ham o'yna, buni ham. Aka, nechinchi bolasi bu? Uchinchi bolasi. Uchinchi bolasi. Nechi pul so'radi? 60 million. Olti million degan bemalol ko'rib olib. Hozir qochirilmagan yo'q ham bolasi. Yo'q, aka, bala 15 kunlik. Ha, yoshku bolasi. Gap yo'q. Sigir bozorda biz, akalar. Kattaqo'rg'on mol bozori. 15 fevral 2026 yil.